Qachongacha? Qachongacha yuramiz mana shunaqa? Siqilib ketdim. Oilaga pul olib keladigan yoshga yetdimmi, yo'qmi? Ha, ishi yo'q bo'lsa nima qilamiz? Men o'ylab chiqqanman, hammasi strategiyasini qurib chiqqanman. Ko'cha bo'lamiz. Ko'cha? Ha, mana shu yerdan o'tgan mashinalardan pul olamiz. Bo'laga o'tkazamiz. Ha, shlagbaum kerak, shlagbaumga ham pul yo'q. Shlagbaum kerak emas. Buni bekorga yashab yuribdim. Yotasan. Yotasan, to'xtaydi. Bir narsa solaman. Solaman. San de, ya baqimda nima qilib turasan, solaman. Bo'ldi. Yo'lda nima qilyapsan? Nima yo'qsan? O, hammasi rejam bo'yicha ketyapti. Ketdik, qo'shilamiz endi. Brat. Ey, brat, menga qara, brat. Gap bor. Nima deyapsiz? Yo'qoli. Yo'q. Ey, brat, brat, menga qara endi. Hozir men san soqolingni bitta-bitta yulaman.